Tonirovka narxini kamaytirish yuzasidan qaror loyihasi ishlab chiqilmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Doniyor G'aniyevning o'z Telegram sahifasida yozishicha, tonirovka narxini kamaytirish yuzasidan qaror loyihasi ishlab chiqilmoqda. Yoz kelib, kunlar isishi bilan tonirovka masalasi kun tartibiga chiqadi. Joylarda fuqarolar yoshlar bilan uchrashuvlarda, ijtimoiy tarmoqlarda aynan tonirovka bo'yicha juda ko'plab murojaatlar bo'ladi. Shu murojaatlardan kelib chiqib hamkasbim Bahrom Rahmonaliyev bilan tonirovka narxini pasaytirish yuzasidan 2-3 xil takliflar tayyorlab, Vazirlar Mahkamasiga kiritishdan avval Ichki ishlar vazirligiga takliflarimizga munosabat bildirishlarini so'rab, deputatlik so'rovi yuborgandik. Bugun Ichki ishlar vazirligidan so'rovimizga javob keldi. Yomon tomoni har doimgidek so'rovga aniq javob yo'q. Takliflarimizga hech qanday munosabat bildirilmagan. Yaxshi tomoni javobda aytilishicha tonirovka narxini kamaytirish yuzasidan prezident administratsiyasi tomonidan qaror loyihasi ishlab chiqilgan va bu loyihaga Ichki ishlar vazirligi tomonidan tegishli takliflar bildirilgan. Demak, yaqin orada tonirovka masalasi bo'yicha ijobiy o'zgarishlar bo'ladiganga o'xshaydi. Avtomobil oynalarini qoraytirishga doir cheklovlar butkul bekor qilinishini kutmasam-da, lekin tonirovka uchun belgilangan narxlar sezilarli miqdorda pasayadi deb umid qilaman deb yozadi deputat Doniyor G'aniyev. Bundan avvalgi mavsumlarda ham deputatlar mazkur masalani bir necha bor ko'targan, biroq amalda hech qanday o'zgarish kuzatilmagandi. Ma'lumki, yoz mavsumida O'zbekistonda harorat +40 darajadan yuqori bo'lishi kuzatiladi.